Salomu aleyküm dostlar. Şurup akablan görüşecek. Salomu aleyküm akab. Bu sizi moş ediniz. Ha uçuyor mu ya? 4,5 milyon, 5 milyonluk moşuna şu yerde durup. Remontu yan kalırız. Ama sen özüyüz, boş eden. Biz remontu kaçıncı kuruş atladı? Gidip de şu 6,5, 7 milyonluk gitti. Hayırda okuyorsun? Samarkand şahırda, Medkolej'de okuyorum ben. Siz özüyüz tanla gelmişsiniz. Rumlu uğraş bölüş. Teknik bulup yürüyen petlerim, havasını giyiyormuş. Benim şu ustazım var. Ustazım hazır kaynatam. 5 yıl okuştan yıkılıyorum ben. Rasyaya giyiyorum ben. Klinike gelmeyip geldik. Bir oyda ne işte BMW'ye hızmat kuruş atladı? Premierle 600-700 lira. Biraz online konsultasyonumuz var. Var. Köpçülük ise ol biraslar da mı? Sol patent falan, biznes kısa böyle adım. Patent! Stomatolog yani keçke ötküzdüm. Naşno işlegen ben. Saat 2-3 geç işlegen ben. Yok işte masahat vergen böyle mi? Şimdi şu medisinle sohbası var. Pul hakkında medisine getirilgen bulsa vaf şeker yemez. Pullu ortasından kurgen medik bulamaydı. Siz elini köprop biznesmen de iş mümkün mü yok? Şokor mu? Siz özü iş. Yemine şu yerde işler, burayı da kanca pul toplarsın? Bu klinikelerden düşürgen daramattan göre bırak 2 barabor, 3 barabor pul toplamayı özü. Hobi kanal kanal dam olalım. Olga çıkamız, ormana çıkamız. Bir çöp ki maza kılıp, arozaları üfler, asuşa kılıp ot bilemiz. Все. Устава я. Мы же не упадем вот так. Саламу алейкум, друзья. Şurup aka bilan görüşecek. Salomu aleyküm aka. Yaşımsız, sağ ol, kayfiyatlı. Bo'lyapti, rahmat. Özden nima gaplar? Hamma yaxshi. Hamma zo'r. Aka, biz hozir qayerdamiz? Sankt Peterburg sentrida. Bir tomonimizda Finlandskiy, bir tomonimizda Aurora. Shahar sentrida joylashganmiz. Shu yerda uy oldingiz. Shu yerda yashayapmiz. Biz 2 yildan beri. Bu do'stlar, bu uylar juda ham qimmat turadi, chunki Sankt Peterburg shahridagi istorik uylar. Demak, hozir ichkariga kirib ko'ramiz hammasini. Öz yana içinden aytib berasiz. İnşallah. Gap yok, gittik. Bu sizin moşeliniz. Ha, şu bu o bizlerden. Ha, iki uyam. Üçüsü yam. Ha, üçü uyam. Seriyoz mu? Ha, özümüz mahalla. Mercedes. Yeşke. You are now in the presence of a... King. Bu ne iş pul duradı ki? Şimdi hazır kança turuşunu bilmiyorum ben. Bu premierde 1,5 milyon olsa gerek. 1,5 milyon. Onun için 2 tane. 2 oyun. Varım şu atraflarda. 1,5 milyonla. Da. 4,5 milyon, 5 milyonluk moşuna şu yerde turuptu. Hamasını özü saydaysınız. Bu kak letni, yozga. Aha. Yozgi variant. Yozgi variant. O kışki variant. O kışki variant. Ну, o semeyni böyle tam. Yaka baka zagırtlaga keçişke ya. Bana bu orman ormanlarga köp sal kızıkamız. Aha. Hobbi ormanga boruş. Ormanda ne bakılarız? Endi aylanamiz. Yaxshi-yaxshi. Ko'rsatamiz. Zo'r, o'rmonga ham boramiz, hali hobbisi bu. Otadigo, polni ko'rib nima qilamiz? Yaxshi aka, ketdik bo'lsa ichkariga kiramiz. Marhamat. Gaplashamiz, ketdik. Bu domla balan-balan bo'lyapti. Sizda ham shunaqami? Shunday, shunday. Qani? Marhamat, qal. Kelingizlar ham, so'rang. O'zida. Zor, uje hamma remont ham qilib, ha, uje ko'chib oldi. Hammasi tugagan. To'g'risini aytsam, dadam bunaqa narsalarga juda ham yaxshi tushunadi. Aha. Men aytdim, nimani xohlayman? Ota-onam seda podeshka qilib, dadam boshligida. Zor, nechi kvadrat aka u? 100 kvadrat. 100 kvadrat. Da, endi 101mi, 102 shunaqa 100 kvadrat. Polni olib, o'zingiz remont qildingiz. Remontga qancha pul sarfladingiz? O'zim aka. Biz endi sal qiziqamiz-da bu holatlarga. Ya'ni uy-joyda shu ideal bo'lish kerak edi, ya'ni xohish shunaqa. Qarashda uy-joy. O'sha uchun bu yerda remontga gidata o'rtacha 1 yil vaqt ketdi. Aha. Chunki bu yerda polni ham olib tashlab, polga boshqatdan qilib, beton zalivat qilib, shu pol, patolog hamma joy obshifa qilingan, shu izolyatsiya qilingan.
Boştan kılıp. Çünkü hemen cüda bir yerde hem yakta hem kine tiyatrolar var. Aha. Şu bas birisi için iliştirilmesi diye maksat. Bollara mı yürüyorsun? Ha, kere durlarım benim o. Zır, zır, nasıl kursun? Hemen cüda Türkiye şey. Bol. Ne iş pulsarlar Zekar Remont'ke? Remont'ke de unça kısablam çıkarım yok. Gidip de şu 6 yarım 7 milyonluk gitti. 6 yarım 7 milyon. Yani mebeller bile bir gelikti. Aha. Ha, kvarteren özü ne iş pul koyarsınız? 10 milyon 300 milyon. Zür, vabşi. 2 yıl oldu. Kaç investisyon hesabı geldi ha? Evet. O zaman ne işte farzanız bu? İki de farzandım. İki de farzanız bu. İki lasem oğul. Hı. Ular şehirde okuydu. Ular kattası 5 yarım yaşta, kişiki 2 yarım yaşta. Kattasını Uzbekistan'a koyup geldik, babalarını aldı da. Aha. Şu uzumuzda öyle ki. Vitamin zatı. Vitamin de alıp kuyaşlardan, avukatlarda, tabiat, öyle ki uzumuzda tabi. Zor, zor. Küçükken nasıl abla? Küçükken şöyle. Böyle bir abzor kılıp kürsatayız. Merhaba, kayadan başlayalımız. Ya, bu dedik ki, düşünüşümce. Da, bu dedik ki. Şimdi, bollarga hem odası buluş gerek. Aha. Bu şenge kızıkadı. Şu kattası, cüda şu aldığında şu dadan bulan yakışık olengen. Buna kadar sılar. Aha. Bu hem, kak vızroslu hem dedik ki, kak bu... Özlem tırnak kutlatma yatalak durup. Hareket kılamız. Hareket kılamız. No, bir çisti dedik ki. Da, bir de çisti dedik ki, bir de ders kıladı, yazadı, oyuncakları bir de tökadı, oynaydı, mişo kuradı, bir de dam oladı. Pasta kattası, küçükken asık, yukarıda kattası dam oladı. Zor, zor. Maşın gereği olsa koridor katta, hop çıkıp. Haydi, deyin ki. Uzlar tanılırken, aboylarını yap, bir de anış gerek, anış gerek, anış gerek de. Zor, çiroli, uyut ne? Vapşey. Kingisi. Şimdi bu mesela bakın. Bu kak zapastagi. Aha. Kisti özizdi konayız. Ha şimdi burada burada bir işlikləmiz yok ki burada dostumuz kesə bir pəl çay yok ki ertələb tursak yugurup salpal. Yugur asma ertələb tur. Ha? Şimdi hər gün emas hərəkət qılamız. Hərəkət. Lakin şunçu olğanmız yugurış üçün. Lakin hazır işlətişkən bolyapdı. Mənim oldum günügə 10 bin hatta bir şak durup var. Da, bir yerden tezi görüşemez şak. Da, da. Da. Çünkü kum boyu moşun adamız. Bu gerek fiziksel. Şunday sizi açı. Da. Şunday hareket edin. Bu mehmonlar kutadığın konu. Ha, şunday diseyen boladı. Benim oğlum, bana bu Samarkand, Registan. Öyüz Samarkand'la? Ha, Samarkand kayırdan siz? Aslı Payarık, Al-Buhari, İşmosov diyen kışlardan ben. Hı-hı. Peter Kigan'ızga kanca böyle? Peter Kigan'ımga... İndi oldundan kep gitken ama 2005'ten kegen ben bu Rusya şaharga. 2005-2006 kelip ketip, 2008 kelip, okuşka topşırıp, işlep. Ahire 2016'dan beri polnusda şürdamız. İndi 2011'dan beri okuşa kirgen ben, şurada okuyen ben. Ketip kelip, şu 2016'dan beri pastayanın şurada işlep yaşap geliyordumuz da hazır. Zor, zor. Anca böpte ne kegenizge? Şimdi bu kuartiyeler ama düşünüşümce bu yer aval kommunal ile bölgende çünkü bir koridor hisoblasak, ha? Koridor yuqarı bittasi xonala bo'lgan. Siz nechta xonani birdan sotib olgansiz? Kommunalka. Endi bu yerda 5 ta da. 5 ta. 5 ta oiladan birdan sotib olgansiz, to'g'rimi? 5 ta oila endi xazinalari ko'p ekan, bir 15 dan 16 ta edi. Ozgincha vaqt ketdi, shuni hisobiga arzonroq tushdi. Atak bu yerdagi domlar qimmat. Qimmat, qimmat, narsam deydi. Mana qaron qoldi narxidan o'n nechta. Zo'r. Qani, yana dalshi. Buni burada iki de üçte iki de kona bor. Bunlar da bitta kılıp taşladık. Mana bir yerde bunlar Allah'a da sana özürleriydi. Bunlar da hem bitta kılıp sel yine özgertirip vardık. Özümüzde kolay rap kılıp. Dizayn dedi. Ha, dizayn. Merhamet. Bu yer kanaka kona? Bu yerde asosan şu özümüz. Oturamız, çay içeğimiz. Turizör kuramız. Ya kuhni. Ha, oşxona. İyi oşxonadan gel. Sırazı ötürüp. Ha, burada. Şurada çöy içerdik önce öyle. Oşxona hem de şey, dedi bulan kılın ya. Ha, şimdi... Zür. Oşxona... Biz şimdi bilasık ki özbe içerik. Hamurası çötke bol. Çötke bol sebebi mi? Çünkü oş köp kulağımız. Da. Kovur bol. Buna kadar nasıl hamurası çötke bol iş gerek.
Oğluyuz. Haa, kişkintoy. İsmini var? Ali Akbar. Ali Akbar. Da. Kattası neçe? Kattası Arslanbek. Ali Akbar? Kattasının ismini dadam koygan. Bu kişigini özümüz koygamız, havas kılıp. Ali Akbar. Rusça yaparsın mı Özbekçe? Biz şimdi Özbekçe yaparız, lakin barabar mütfilim kuradı, taşkarga oynayışa çıkardı, sadikte, akası, Rusça yaplaşardı. Uşan için Özbekçe, Rusça aralaş. Aralaş. Lakin köp sözleri barabar Rusça yaparsın bir yaptı. Şimdi yaşadığın cevabı şu bugün lakin. Da, da. Bunlar Rusça'nı bizden göre diğerini biladı barabar. Da. Bak, gelir. Da, da, da. Yani eğer öz hakkınızda yani köprü o malumotluğa gebeysek de siz mesela yoşligizde kanay bögen kanaka yiyiniz bu kanaka bola bögen siz yoşligizde yoşligimde cüda huligen bögen ben şu üdagilerime yetişerdi mektepten bastayanda şu davulalarımız mamma okuluşken huligen bögen biz sargı lakin mektepte yakşı okuyen ben yakşı okuyen birinci sınıftan törtüncü sınıf geçen cüda Allah okuyen ben Ondan keyin chi futbolga mani. Keyin sportkaliga bo'lib qiziqib futbolga boshlanarsaga. Salgina bahomiz ozgina tushgan. 4-5 bo'lgan lekin. 4-5 yo'q. Da, lekin harakat qilganman shu 9-da ham как положено hammasini 5 ga yopishga. Ну, shunaqa bo'lib qolgan. 9-inchi sinfgacha o'qiganmiz. Keyin kollejda, to'g'rimi? Ha, keyin biz texnikumga o'tganmiz. Qayerda o'qigan? Samarqanddami? Samarqandda, Samarqand shahrida medkollejda o'qiganman. O'sha paytda endi stomatologiya fakulteti bor edi. Stomatologiya fakultetida o'qiyapman. O'sha paytlar baribir sajis. Hammaga qiyin bo'lganda, misol. Da. Endi aytamiz-ku, misol qiyin bo'lgan. Sizda qanaqa bo'lgan vaziyat? Endi oilaviy sharoit. Oilaviy sharoit o'rtacha bo'lgan. Oilada dadam endi bu yerda Rossiyada ishlagan, ayam o'qituvchi. O'shancha sharoit bizga ota-onamiz qilib berishgan o'qishimiz uchun. Полный ота-онаңыз оқытқан сізді? Да, оша колледжде возможность қылып берген, что біз 4 фарзандымыз. Мен қатты фарзандмын. Что дадам мақсат қойған еді, что 4 фарзандымды да hammasini оқытамын, үйді жойлы, что жақсы кәсіп егесі қыламын деген, ошан үшін Россияда, что жерде Москвада ішлеген. Не іш қылғанлар дада? Дадам что стройкада? Стройкада. Да, стройкада сантехника, электрика бойынша ішлеген. Енді алдын КамАЗ айдашкен өзімізде. Endi bizga o'paydi yosh bo'lganmiz. Shu Rossiyaga ishlashgan, bizlarni obispechivat qilgan, shu bizlar faqat o'qinglar deyardi. Tamom, sizlarga hech narsa kerak emas, faqat o'qi deyardi. Sizlardan shu kutadigan narsalarim katta, faqat o'qinglar. Men o'zimda shu nima bo'lsa ham sizlarga vazmojlarni qilib beraman, sizlarga o'qishlaringiz uchun hamma sharoitni qilib beraman degan. Keyin shu Sakdinada o'qidik, texnikumda. Yoshlikdan bu kasblarga qiziqish bo'lgan. Siz o'zingiz tanlaganmisiz zubnoylikni? Mana masalan zubnoy vrach bo'lishdi yo taqdir shunday bo'lgan. Bu yerga taqdir ham bo'lgan, qiziqish ham bo'lgan, hamma tomonlama bo'lgan. Chunki yoshlikda o'zi birinchi bo'laman degani bu endi 7 sinf, 8 sinflarimgacha, 7 sinfimgacha shu organ davlat xizmatiga bo'laman, vayinda bo'laman deb rosa tayyorlanib, tog'on bor, vayinda shunga xizmat havas qilib, vayinda bo'laman degan. Keyin o'zi 8dan keyin 9ga o'tganimizda O'z qiziqishlar salgina o'zgara boshladi. Keyin xirurg bo'laman dedim. Kardioxirurg bo'laman dedim. Shu nozik, shunaqa ответственный narsalarni olaman bo'ynimga deb. Undan keyin shu soat ustasiga ham qiziqganman. Yuvilerni ishlarga ham qiziqqanman. Shunaqa aylanib-aylanib keyin medkollejga kirdim. Endi tamom tavsiya qildi, uydagilar tavsiya qildi. Med bo'lsin, tam bilasiz-ku biz hali zargarlik bilan ishlaydi, tillo bilan ishlaydi degan narsalar bor bo'ldi. Shu texnikumga zubotexnikaga kirganman. Tillo bilan ishlaydi, yuvlerni, tish yasaydi, shunaqa deb. O'sha paytda tillo tishlar moda bo'lganda. Ha, bizda vabshe moda edi. Bu endi 2005-2006 yillar. Keyin shu taqdir taqozosiga ishlab yurib, keyin o'zi vrachlarga ko'zim tushdi. Yo'q, qarangda, siz hozir kollejda o'qiyapsiz. Ha? Misol kollejda tugatdingiz. Kollejda o'qiyotgan paytingizda ishladingizmi? Qanday bo'ldi mana shu? Masalan, pul muammosi bo'lgan-ku, hammada bo'lgan. Endi pul muammosi unchalik menga bo'lmagan. Bo'lmagan sizda. Chunki aytayapmanki, ota-onam meni
maksimal darajada. Biz oddiy o'ylaymiz, lekin masalan dadam ko'chaga borib, uni kiymasa, buni kiymasa ham, yoqqa borib choy ichmasa, bu yoqqa ichmasa ham shu pulni yig'ib bizga vazmojlik qilib berganda. Bizaga faqat o'qinglar deyardi. Umuman hech narsa birinchi o'rinda o'qishdi. O'shaning uchun maktabda ham yaxshi o'qardik, keyingi uka-singillarim ham ular ham yaxshi o'qishgan. Dam olishda endi oldin mol boqardik qishloqda. Dalaga ketsak qo'limizda kitob edi. Men 7 sinf, 8 sinflarim chot kesliman, qo'limda postoyanno kitob yurardi. Endi ota-onamiz aytgan darajada o'qolmaganmiz-u, nima harakat qilganmiz yaxshi o'qishgan. Yo'q, bugungi kunda mana rezultat. Da, Allohga shukr. Allohga shukr. Kollejga kirganimdan keyin baribir birinchi kurs uncha praktikasiga faqat o'qiganmiz. Ikkinchi kursdan ishlaganman men. Zubotexnik bu, biz ikkinchi kursdan shogird, birinchi kursda shogird tushib, ikkinchi kursdan ishlab boshlaganman. O'sha o'zi uchun pul topishda boshlagan. Men bo'lman, o'zim ko'tarib yurardim. Endi baribir uydagilar yordam berishardi-yu. Endi baribir yoshlikda faqat uydagilar bergan narsa, bilgan narsa bo'lmaydi-da. Jo'ra bozlik bo'ladi, ko'chaga chiqish, choy ichish bo'ladi. Tanish bilish, o'shaning uchun o'zimiz ko'targanmiz. 2006-yillar, o'sha ikkinchi kurs bo'lganimda shu texnik bo'lib yurgan paytlarim havasim kelgan, shu vrachlarga ko'zim tushgan, chunki ishini olib borib berardik, boshqa. Kim shu ustozim bor. Ustozim hozir qaynatam. Ha, yo'q-ku. Shunaqa bo'lgan. O'zi ustozingiz qaynatasiz. Qaynatam. Zayn sizda potensial ko'rganda ustozingiz. Shunday. Qiziqish bo'lgan, chunki motivatsiyamni zo'r berganda. Kirganman, shogird bo'lmoqchiman. Хорошо. Bo'l, davay, mana shunday kelishganmiz, ishni boshlaganmiz. Сразу уже 2-3 oydan keyin men polni uzi vrachemni ishga kirib ketganman. Ham kollejda edik, ham o'qardik, ham ishlardik. Oldin bilasiz-ku, bizda meditsinani xalat kiydingizmi, siz vrachsiz-da. O'shaning uchun student paytida bizga ishonishgan uzi. O'zimizni bemorlarimizni ishonishgan. Shunga ishlab ketganmiz. Kollej tugatdingiz. Kollej tugatdik. Keyingi etap? Keyingi etap uzi bizdan o'sha payti o'sha texnikumda hujjati ham o'tardi-da. Ya'ni stomatolog bo'lib ishlasak bo'lardi. Shu keyin o'zimizda klinika ochdim. Kollej tugatib ochdingiz klinikani. Texnikum tugatsa, ochsa bemol bo'ladi. Da, kimgadir bog'lab qo'ygan holatda ochsangiz bo'ladi. Ochdik, uydan ishlab boshladik, ikkita kreslo qo'ydik, hammasi chotga. Keyinchalik o'zi keyin hujjat vishcha obrazovaniya so'rab boshlaydi. Ham tayyorlanib yurardim o'qishga. Juda ham ko'p topshirganman o'qishga. 5 yil o'qishdan yiqilganman. 5 yil. 5 yil stomatologiyada. O'zbekistonda topshirgansiz. O'zbekistonda topshirganman. Birinchi Buxoro, Toshkent, Samarqand, Buxoro, Toshkent, ana shuni aylantirib, oldin faqat Buxoro bilan Toshkentda bordi, keyin Samarqandda ochildi Stomfak. Uchovini ham topshirib ko'rganmiz. Ha, aylanib yurganmiz 5 yil. Nimaga kirmagan? Aqlimiz yetmaganda, bilimimiz. Bilimmi yo boshqa endi oldin bilasizki, hozir juda ham yaxshi qilib qo'yishdi. Oldin bu ham kerak edi, hammasi kerak edi. Lekin hammasi bizda bor. Endi peshonaga yozgani shu ekanda, taqdir dedik-ku. Oxirgi yili shu Buxorodan yiqilganimdan keyin uje keyin bu yerga kelganman-da. Endi o'qishga qanday bo'lardi? Birinchi, ikkinchi yillar yaxshi tayyorlanib topshirganman. Uje 3-chi, 4-chi yillar odam salgina uje bezidi. O'shaning uchun uje katta bo'lyapsiz, oila qurish kerak, boshqa o'shaning uchun ishlaganmiz biz faqat vrachebda. Ishlardik, pul bilan ham borib topshirdik. Endi u yolg'on emas. O'qib ham, bilim bilan ham, lekin bir kishiga ishonmaganmiz. Ya'ni tam pul bilan hal qilib bo'ladi degan narsa yo'q edi. O'shaning uchun hamma tomonni ko'rganmiz. Kira olmadim 5 yil hujjat so'rayapti, oliy. Yemasa birovni qo'lida ishlashingiz kerak. O'zingiz ishlayman desangiz, hujjatingiz yo'q. Ya'ni o'rta maxsus uje o'tmay qo'ydi. Majbur kel Rossiyaga kelganman. O'qish masalasida. Da. O'qishga kirish uchun. O'qishga kirish uchun Rossiyaga kelganman. Diplomlarimda shuni. Rossiya qayerga? Sankt-Peterburg. Sankt-Peterburg shahriga kelganman. 2010-yil, 2011-yil shunga Pavlo universiteti bor. Metro Petrogradskida. O'sha yerga stomatologiya bo'limiga o'qishga kirganman. O'z kuchingiz bilan. O'zim bilan, ha, o'zim tushundim. Bemalol shu o'qishga kirganman. Bu yerda necha yil o'qidingiz? Bu yerda 1 yil o'qidim. 1 yil o'qidingiz. Da, chunki bu yerda kontrakt qimmat edi. O'sha paytda 6.5 ming dollar edi. O'zi men 5 yil o'qishdan yiqilganim hisobiga orqadagi uka-singillarim ham yetib oldi-da, ularda ham o'qishga topshirish kerak. Ular ham kontrakt. O'shaning uchun ota-ona o'rtada qiyinchilik bo'lmasin deb bu yerdan period qilib ketganman keyin. Ber kelib o'qish kirib, keyin period 2010-11 bu yerda o'qiganman. Stomatologiyani bitirib, birinchi kursini bitirib, keyin Toshkentga borganman period qilib. Toshkentdan perevod bo'lgan paytda mendan haligi so'rashgan. Registratsiya. Ya'ni registratsiya. Registratsiya Toshkentda. O'sha paytlar Toshkent registratsiya vobще nerealni edi. Toshkent kvartira olish kerak. Toshkent keyin perevod qildi Samarqandga. Samarqandga borsam aytayapti: "Davay.
Merhamet. Aytib qo'yoq, men o'zim bilim bilan o'zim harakat qilyapman. Hammasi shuygacha keldim o'zim. Qo'yinglar o'qishga. Yo'q, Samarqand ham keyin Buxoroga ko'chirishdi. Buxoroda 2013-yil o'qiganman. 2013 o'qigan bo'lsam, yaqta 1 yil Buxoroda o'qidim. Keyin Samarqandga ko'chirib keldim yana. Keyin Samarqandni bitirdim. Qarash, istoriyada gapirsangiz rosa. Lekin biz yarmi o'qish bilan ketdi. Ha, lekin u postoyanni ham o'qardik, ham ishlardik. Meditsina stomatologiya imonda shunday. Teoriya, praktika, teoriya, praktika, teoriya, praktika. Agar masalan siz faqat teoriyani o'qiydigan bo'lsangiz, praktika bo'lmasa, u bizarda ishimiz yuvilerni. Odamda nimandir o'zgartirib berishimiz kerak-da, yangi hayot, yangi kulgi. U tish oldingi stomatologiya umuman boshqacha edi. Hozir stomatologiya совсем современно. Rivojlanib ketdi. Ha. Bemorlar shunday keladi, chiqishi umuman boshqa narsa. Chunki bir xil bemorlarimiz bor, aytadi, qizlari, bolalari kelib, oti ular emas, daje ularni rahmatidan keyin bolalari kelib rahmat aytadi. Onamni men eslolmayman kulganini deydi. Chunki bu tug'il farzandi tug'ilgan paytda ota-onasining og'zida temir tish, tullotish bo'lganda, yaltirab turadigan tabiiy tish bo'lmagan, bolalari ko'rmagan o'tishlar. Bu narsani qaytarib beramiz, bemorlarimiz juda xursand. Kulgi ulashasiz-da? Da, shunday. Keyin tugatdik Samarqandda. Samarqand tugatdik 2016-yil. Kim uylandik? Aha. 2016-yil to'yimiz bo'ldi. Ustozingizni qizlariga. O'zim ustozim qaynatam bo'ladi. Endi taqdir peshona shunday ekan. Bu lekin shogird bo'lib yurganimizda bunaqa xayollar, bunaqa lekin umuman bo'lmagan. Chunki o'zimizning singlimiz, men ularni xonadoniga borganimda 6 sınıfı da 7 sınıfı da yaş kızlar mesela ondan ki özü ikide kız bularım ki yenge singlimizde onu hem kelin kovaldı gazı ukem bilen bocaman başka ya şuna kadar sıra oldu ya şimdi o singlimizde benim borgen payetim ikide singildi ikide koku oluyorlar da bunlar bilmiyorum sana küçükken aslında kütarevan bir yardım da kolunu yetelim hayat şundan ki katta bu kete uğrarken de yakışı da ya yine bocam oldu ukem bilen. Siz özü moşnazdı, özü moşnandı. Ne? Gittik. Görüşürüz bir şey. Sağ ol. Dostlar bana klinikaya yetip geldik. İkide klinika yonma yonca ulaşken. Bu yerda как стоматология, а берде са многопрофильный клиника. Шурбаканики, хулас шурбака уже ичкарда ишлаяпты. Хозир кирамизди. Ҳаммаси ҳақида биламиз, гаплашамиз, саволлар жуда ҳам кўп. Арс Дентал. Klinikadamız bugün. Bu yon mu yon ha? İki tane klinikada joylashgan. Birinci stomatologa, ikincisi mnogo profilli. Oldu ama biz kvadrat nechida? Ikkalasi ham 170 kvadratdan. 170 kvadratdan. Zo'r. Kattagina ekan. Ish jarayoni ketyapti. Bugun ish kuni. Hozir polni ekskursiya qilamiz, ko'rsatasiz. Davolasiz. I yana klinika haqida aytsangiz, adresi qayerda, nima ishlab qilinadi, shular haqida. Biz metro Ploshchelnida, Komissara Smirnova 6. Ekranda adresini açmış, screenshot posterlerine. Stomatologiyanın alohida nomerini koyamız, i mnogo profilini alohida nomerini koyamız. Stomatologiyada ne yaxshisi, tishdik, polni hammasini qiladi. Da, tish olish mnogo profilida. Mnogo profilida ham hamma kasalliklar ko'riladi, ya'ni terapiya bo'lib bor, kardiologiya, endokrinologiya, ginekologiya, urologiya, proktologiya, fizioterapiya, nevrologiya, nima bo'lim bo'lsa, da, yana detskiy vrachlarimiz bor. Ularni ham ko'rdim, o'z ko'chada. Da, da. Детский педиатрымыз ham bor. Juda ham hamma vrachlar bu yerda Rossiya territoriyasida ishlash huquqiga ega, sertifikatlari bor, oliy toifali yaxshi vrachlar. Ancha yildan beri shu yerda xizmat ko'rsatyapti. Zo'r. Tanishtiring, ko'rsating. Nimalar bor? Bir reception. Da, bu reception. Kelganda, o narxnavo ham bor. Narxnavolar bor, oldindan. Hamma narsani narxnavo oldindan bilsa bo'ladi. Da, bu yerda общий narxnavolar, ya'ni
Ham stomatologiya uchun, ham mnogoprofilli uchun oldindan masalan tish olish qancha, qo'yish qancha hammasini mana aksiyalar bor. Aha. Skidkalarni bemalol har hafta yangilab obnovit qilib ketaveramiz. Zo'r. Nag'navo mana o'zgarmaydi. Yoki to'g'ri kelganda aytilmaydi. Dagavor og'zaki bo'lmaydi, hamma narsa yozilib qo'yilgan. O'ylaymi, udobni. Zo'r. Demak, bu yer zalajda, ne? Da. Zalajda, bu yerda bemalol bemorlar kutib tursa bo'ladi, agar vrach band bo'lsa o'sha payti. Endi qarang-da, vrachga yozilish ham vaqti bilan yoziladimi yoki to'g'ri kelsa ham bo'ladimi? Endi желательно, чтобы bu yerga hamma ishlagani kelgan-ku, o'sha uchun o'sha vaqtga yozilib kelsa yaxshiroq bo'ladi. Yozilib kelsa yaxshiroq bo'ladi. Lekin siz o'strim bo'lim постоянно biz berib bo'lmishga tayyormiz. Ya'ni ham stomatologiya, ham travmatologiyasi bor. Yo'q, masalan, biroq stroykada yiqilib ketadi, oyog'i shilinadi, qo'li shilinadi, qo'li sinadi. Ko'zingizni ham gips qilasizmi? Hammasini ko'ramiz. Ko'zga bolgarka qo'shib ko'pincha o'shanda zashta bilan ishlamaydi, achki bilan ishlamaydi. Ko'ziga biror nima sachrab ketishi mumkin bolgarkaning toshi. U holatlarda yozilaydi demaydi. Albatta, u holatda bemalol kelaveradi. Ekstrenni birinchi o'rinda. Hamma vaqt yozilgan, shu ekstrenni tam vrach predupreждать qilinadi, administrator сразу aytadi. Shunaqa ostri og'riq, сразу qabul qilinglar. Zo'r. Ko'rsatasizmi klinika? Men o'zim yozyapman. Birinchi kabinetdan boshlaymiz. No, bu yerda vrachlar ishlayapti. Ayollar ekan bu yerda. Ha. Ko'rsangiz, endi qanday bo'ladi bilmadim. Hozircha bu ish jarayoni ketyapti hozir birinchi kabinetda. Demak, bir ko'rsatib o'tkazsa, o'zingizni ayolingiz? Da. Hozir stomatolog birgalikda. Biz kirib o'tirmaymiz. Kamera o'zini shuna kirgizib, bir ko'rsatsak bo'ladi-ku, to'g'rimi? Da, bo'ladi. Ta, bir ko'rsating. Men nima uchun ko'rsatyapman? Misol, men o'zimni ham. Shas, ya, spraşu o patient. Ishtima bu yerda planirovat qilinmagan. Framework keldi. Если вы не против, мы просто обзор сделаем маленький. Да. Да. И сразу заодно, мы же не подготовились. Кстати, нормально? Зубы хорошо делают? Серьезно? Вам нравится? Все хорошо, отлично. А насчет ценники как? Ну, приемлемо. Да? Да, чтобы бесплатные наши, что здесь одинаково. Да, все, отлично. А Йола учунам? Alohida ayol zumnolar bor. Da, bemalol kelaversa bo'ladi. O'zimda ayolim stomatolog, bu yerda singlim stomatolog. O'shaning uchun umuman bu yerda muammo yo'q. Ko'pchilik nima desam bo'ladi? Qizg'onadi. Hozir ko'rdim, men uje bilaman qayerga borishdi. Da, bemalol. Ikkinchi kabinetni ko'ramiz. Ikkinchi kabinet ham xuddi hammasi bir xil bu kabinetlarda. Bu yerda hozir ko'ramiz, vrachimiz. Kim yo'q? Takshor Ramazonovich. Assalomu alaykum. Если вы не против, просто обзор сделаем. Yaxshimisiz aka? Ishlaringiz sog'lomlar, kayfiyati? Bu kishi Shavroq Bozorbayevich, shu yerda kursdoshimiz, birga o'qiyapmiz. Gaplashsak bo'ladimi? Ha, albatta, albatta. Yaxshimisiz? O'zingizni tanishtiring. Ismim Shohruh. Jabborov Shohruh Bozorbayevich. Qayerdansiz? Stomatolog, ortoped. Samarqanddan. Shu yerda o'qiganmiz. Ha, Peterda o'qigansiz, birdan shu yerda ishlayapsiz. Nima ishlar qilasiz tish masalasida? Tishlarni davolash, qo'yish, koronkalar, olish, implant qo'yishlar bilan shug'ullanamiz. Ну, почти хамасында. Проф, короче. Любитель вас. Общая практика. Зыр. А вы чунтырин, не мала бы уберда, не мусол? Уберда, харбитта стоматолога керек болган хама нәрсе бар. Мен шу фақат даволаш билан эмас, шу ортопедия протезирование билан шугланадиган врачлар учун, имплантация билан шугланадиган врачлар учун ҳамма шароитлар яратилган. Шу кабинетда ўзим ишлайман, ўзимга мос қилиб ҳамма нарсани тайёрлаб олганман. Биринчи ўринда шкаф первой помощи. Ҳамма этап, ҳамма нарса тайёрлаб қўйилган. Худо кўрсатмасин, бу қолса бирон нима, сразу уже тез ёрдам кўрсатиш учун тайёрлаб қўйилган. Ҳамма нарса бор. Ҳа, шкафларда стерилизация қилишчи. Sterilizatsiya atdiyana. Aloqda xonada. Hamma instrumentlar yig'ilinadi. Bu yerda ishlatilgan instrumentlar bu yerdan olib ketiladi-yu, sterilizatsionni xonaga olib borib, u yerda sterilizatsiya qilinadi. Bo'ldi. Zo'r, zo'r. Rahmat aka. Xo'p. Hamdishi. Ay, tayyormasiz-da? Nima kerak endi? Vrach har doim tayyor bo'lishi kerak. Hayotda har doim tayyor bo'lish kerak. Gabi Rahmat. Kabinet ko'ryapsiz, hamma yorqi. Sertifikatlarga hayron qoldim. Bu siznikimi hammasi? Ha, hammasi siznikimi. Seriozmi? Ya bu hali hammasini ilmagan. Yo'q. Ha. 2019-yil, 2016, 20. Ну, врач shunaqa narsa-da, bu hech qachon to'xtab qolmaydi. Ko'pchilik aytadi, necha yil o'qish kerak? Tam врач bir umr o'qish kerak. Har doim. Agar oldinda yetuk boshqalardan ustun bo'lmoqchimisiz, har doim o'qing. O'qish kerak. Har doim. Chunki har kuni yangilik bor. Har kuni yangilik bor. Agar stomatologni olib kelib bemor
men mana shunaqa tish qilishni xohlayman desa, u vrach bilmasa uni nimaligini u o'zi bo'lmaydi. Bo'lmaydi. O'shaning uchun bir qadam oldinga bo'lish kerak. Da. Zo'r. Gapiyo, rahmat. Xo'p. Так, bu kabinetimizda kamera tushsam yo'qmi? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, keling. Sizlaringiz? Xarosha. Bemor o'tir. Bemoringiz bormi? Ha, bemorim. Da. Так, shunda ham bir og'landim. Ha, bir so'rab ko'ring. Bir so'rab ko'ring. Bu yerda ko'pincha hozir klinikamiz o'zi aslida o'zimizniklar uchun ochilgan. Aha. Qandaydir hozir ruslarga ham, mana kuxnalarga ham kirsangiz shunaqa-ku. Da, o'zbekcha kuxnada. Ha, o'zbek kuxnada faqat bular. Chunki taomi nima? Mazali. Konechno. Ish sifatli. Ish sifatli. Bu yerda ham shunday hozir ko'ryapsiz. Birinchi kabinetda ham shunday, ikkinchi kabinetda ham hozir shunday, uchinchi kabinetda singlim ishlayapti. Bu kishida ham местный xalqlar. Da. O'shaning uchun bir so'rayman. Kirasizmi bu yerga? Ana shunday bo'ldi. Ishtima ogohlantirgan. Все, разрешили? Да, так. Вот кейинги хонамыз. Ага. Бұл жерде врачымыз ішлепті. Сені бол. Здравствуйте. Мен бұл қарай. Клип көріп, YouTube көріп, іштіміне жатты. Дам алып, бемолға комфорт болуш керек. Ага. О, стоматология, о, так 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 тук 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 әлеге қойып алсаң болады да шерге. Оша дәуірлер өтіп кетті. Қазір бұл қорқыш, бұнаға нәрселер жоқ. Бұл жерге келеді. Қазір ортопедический матрасты заказ қылғанбыз. Мына шу 1 апта 2 аптаны құда алса, ішіне қойылады. Беморға балансыны комфорт болуш керек. Идеал. Чүнки қазір адамдар онша пулға тартышмайды. Қазір качество и удобствоға. Конечно. Келген бетте чиройлы күтіп алуш керек. Солғыға келгенде законды качествоны қылыш керек. Чүнки ауызларыдан, мына бу ауырықлардан һәммә қорқады. Ошан үчүн беренче орында ютуқлар оша болуш керек. Сиз ауырықсыз қылышыңыз керек, и чиройлы қылышыңыз керек, и стерилизацияңыз чётко болуш керек. И беморға отырып қараң атмосфераны. Салқын, хохлаган музыка қойып беришиңиз керек. Шунага болуш керек. Бердеч, берде ақ қана. Берде ҳам такабиет бор. Берде врачымыз ишлепти. А, берде. Атешле. Ассалому алейкум. Яхшымысыз, аже? Мен бир иштер өнүп кетиптир. Хамма врачлар көрөпсиз. Ага. Маскада, колпачокта, форма идеалдын хамасы бактроцитный лампалар коюлган. Xonaga konditsionerlar, har bitta vrachning sertifikatlari, haqiqatdan ham instrumentlar to'g'rida sterilni holatda saqlanayotganligi ish zonasi. Vrachimiz qayerda? Bu vrachimiz Samarqanddan. Samarqanddan. Siz aslida Samarqandliklar-da? Shunday desam bo'ladi. Shunday desam bo'ladi. O'zim Samarqandlikda. Hamma o'zlaridan keyin tortishgan. Bo'lsa o'zimizniki bo'lsa. O'zimizniki bo'lsin, qarasin, 100 so'm. Zo'r. Demak, nechta xonaga kirdik? 1, 2, 3, 4 ta. 4 ta kreslo bo'ldi hozir. Obshiy nechta kreslo bu stomatologiyada? 6 ta. 6 ta kreslo. Da. Bu yerda bitta kichik xonamiz bor. Med odxodov yerda, u yerda uni zapas. Пломба, лечение, укол, укол, шу, нема керек. Склад, короче. Склад, а. Склад. Икінші хонамызда енді хона переговорны дейді ма. Ошанақа там беморлар үшін сұхбатлашылған хонамыз қылмақшымыз. Өтіріп, әдейін-әдейін да қаплашып. Бұяқ дейін бір экскурсия қаламыз? Да, бұйырға киімлерді қойса болады, сулады. Короче, мехмон бөліп келген одамлар. Отырып, бердан телевизор бар, музыка ештіп отырады, халасы мана. Akvaryum qo'yib qo'yganmiz. Balachalarni o'ynab, endi balachalarga qiziq. Endi yana balachalar dedingiz, mana shu bollar ham kelsa bo'ladi. Detskiy vrachlarimiz ham bor. Aha. Как раз mana bu xonaga hozir kirsak, bu yerda ikkita vrachimiz, ikkalasi ham detskiy qabul qiladi. Aha. Endi chunki har bitta kasbni o'zini egasi qilsa yaxshida. Masalan, ko'pchilik murojaat qilishadi, bizning xalqimizda meditsinani maksimal darajada kachisini biz yetkizib berishimiz kerak-da, bizning vazifamiz. Не только bu yerda masalan reklama qilib, kelinglar biz lechina qilamiz, yo'q. Shu video borasida qandaydir ularga to'g'ri maslahat berish, yana ko'pincha aytadi, uy sharoitida nima qilsak bo'ladi. Uy sharoitida hamma narsani ham qilib bo'lavermaydi. Stomatolog deganda ham, stomatologan ham napravleniyalari katta. Tish oladigan bor, davolaydigan bor, vzrosli bor, detskiy bor, o'sha narsalarni to'g'ri tushuntirish kerak. Ya'ni vzrosli men ko'rishim mumkin detskiyni, lekin baribir men specialist emasman detskiy bo'yicha. Lucha specialistga kirish kerak. O'shanda u bo'lik ajoyib, chunki u 5 yil, 6 yil именно shu kasb bilan o'qigan. И necha yildan beri shu kasbning orqasida ishlab kelyapti. Uni praktikasi, xot siz vzrosli professor bo'lsangiz ham, uni praktikasi sizdikidan kuchliroq bo'ladi. O'shaning uchun meni maqsadim, aka kelib ko'rishimga, ko'rsatishimga ham men o'zimni ayolim, o'zimni farzandimni olib kelmoqchiman. Inshaalloh. Chunki Amirda chuchu nalyot, nima deydi, qora bo'lgan. Tishini yuvolmaymiz-da uni.
Janja oqiladi yo'q. Biz ham kichkinada ham shunday muammo. Da, shuning uchun bir olib kelaman, hozir biz O'zbekistonga ketmoqchimiz. Shu ayolimni ham bir tishini ko'rib berasizlar, i o'g'limni ham. Shuning uchun o'zim ham ko'ryapman, sizlarga ham ko'rsatyapman, shu ichkaridagi atmosfera qanaqa. Administrator kerak dediz. Administrator kerak. Yana kimlar kerak? Medsestra kerak. Medsestra, administratorlar kerak. Medsestra ham mnogo profilniga, ham stomatologiga. Agar ish masalasi ham bo'lsa, bemalol chiqarsa bo'ladi. Chiqarasizlar? Administratsiyaga ish toza oylinglar. Oylinglar nech pulga nech pulga? Administratorlarniki g'idata 50-55 mingdan start o'tsinasi bor oyligi, no agar yaxshi ishlayman desa o'ziga bog'liq, do 80 minggacha topsa bo'ladi. İş bilmesi o'rgatasizlar. Hammasi o'rgatamiz. Talablar qanaqa? Talablar o'zbek va rus tilini albatta bilish kerak. Administratorlar. Da. Administratorchi? Mistr ham bilish kerak. Bilish kerak. Da. Mistr ham o'zbekda rus tilini, o'zbekchasini, ruschani bilish kerak albatta. Hamma satrutiklarimiz bilish kerak. Va dokumenti bo'lish kerak albatta. Ya'ni bu yerda neofitsialimiz, hamma narsa ofitsialni bo'ladi. Ofitsialni. Так что, agar yaxshi toza ish kerak bo'lsa, bemalol murojaat qila olasizlar, telefon raqamini ekranga qo'ydim. Ish borasida qiyin emas. O'zimiz maksimal darajada o'rgatamiz. O'rgatasizlar. Da, baribir stajirovka degan narsasi bo'ladi, 3 kunlik, либо bepul bo'ladi, либо 3 kundan keyin уже платный стажировка qilamiz, ham pul to'laymiz, ham ish o'rgatamiz. O'zi agar inson bizda qoladigan bo'lsa, уже 1 kun, 2 kun ma'lum bo'ladi. Albatta İndi administrator uchun bo'lish oldinda shu surroq bo'lish kerak, внешний вид ham kerak albatta, o'zbekcha rus tilini bilish kerak. Bu yog'ini hammasini o'rgata olamiz. Qiynamas. Endi o'zgina sifrlar haqida gaplashsak-da. Bo'ldi. Nima deysiz? Sifr. Bir oyda nechta bemorga xizmat ko'rsatasizlar? Hozir programma bo'yicha biz hisoblab chiqqandik, 100 dan 500 gacha odam ko'rsata olamizmi deb, albatta u bizga kamchilik qildi. Hozir примерно 600-700 ta. 600-700 ta. Da, ya'ni birinchi kasal. Bu stomatologiyami yo? Ikkalasi. A, ikkovi birgalikda. Aha. Endi birinchi kasal degani qanday? Masalan, bir marta kirgani hisob. Ha, kirgani hisob. Uni 3-4 xil kasallikda davolanishi уже klinikaning ichidagi. Da. Endi bu to'g'ri biz tushira olmayapmiz hozirgi paytda uni sistemaga, chunki hamma bemorni 100% biz yozib keta olmayapmiz. Birinchi priyomini. O'shani hisobiga 600-700 ta chiqyapti, 680 ta, 650 ta chiqyapti. Ну, meni hisobim bo'yicha klinika menimcha 1000 ta odamga yaqin odam ko'rsak kerak. Konsultatsiyachi, отдельно telefondan berasizmi? Online konsultatsiyamiz bor. Bor. Da. Pulligimi yo bepulmi? Platnisi ham bor, bepulli ham bor. Ha, pulligi ham bepulli. Chunki baribir keladigan odam bizga kelish kelmasligini biz bilishimiz kerak-ku. Inakda aytadi, doktor, masalan, menga stomatologga murojaat qiladigan bo'lsa, nima maslahat bera olasiz? Men hozir ham boyna ertalab ham bemorlar telefon qilyapti ikkitasi. Shunaqa holatdanman, men vrachga borishim uchun juda ham uzoqdaman, ish joyimdan imkoniyatim yo'q. Albatta, uning uchun men kartama pul tashlab yubor demayman-ku. Первый помощь barib biz aytamiz. A biz barib shu tabletka iching, yoki yaqinroq stomatologga boring, yoki shoshilmay chayqang, yoki mana bu narsani qiling, yoki nemisil porashokini iching, qaysi holatdasiz. Bu konsultatsiya bepul. Bepul. Da. O'zi zagirdlardan ham telefon qilsa bemalol konsultatsiya qiladi. Da, boshqa shaharlardan ham telefon qilishadi. Tam Moskvada filiallaring yo'qmi yoki boshqa joylarda filiallaring yo'qmi deyishadi. Biz baribir qo'ldan kelgancha bepul konsultatsiya qilamiz.
filial haqida ochish ich. Kesi chesmi, u boshqa tomonlarga qarab ko'rdim, Rossiyani boshqa shaharlardan filial ochish niyatim yo'q. Ko'payish niyatimiz bor, bu Rossiya territoriyasi va boshqa shaharlarga, boshqa davlatlarga. Ha, boshqa davlatlarda. O'zbekistonda bormi hozir? O'zbekistonda fundament bor. Ya'ni joy qilinyapti. O'zbekistonda maqsad qilganmiz, ikkita uchta jo'ra kursdosh bo'lib maqsad qilganmiz, bir planimiz bor, yaxshi. Chunki bu Rossiya bu yerda ham ishlayapmiz, yashayapmiz. Hozir biz faqat ishlaganimiz yo'q. Çünkü bizlerde kursdosh, sınıftoshlar bor, kursdoshlar bor. Ancha yildan beri shu yerda birgalikda birga o'tirib turamiz. Ular bilan birgalikda bir maqsadlarimiz bor. Bir ikkita uchta tanish yaqin do'stlarimiz bor. Shular bilan bir maqsadimiz bor. O'zbekistonda Samarqandda xalqimiz uchun bir yangilik Xudo xolasa oxirgi 3 yillikda ko'rsatib, inshaalloh tushunarli. Kutib qolamiz. Niyatimiz bor. Endi qarangda, mana sizda hujjatlar qanaqa? Siz fuqaromisiz yo O'zbek fuqarosimiz? Men umuman fuqaroligim shu, faqat O'zbekiston. Biz O'zbekiston, faqat O'zbekiston. Fuqaroligingiz yo'q? Yo'q, Rossiya fuqaroligi nima uchun kerak? Menda diplom rossiyski. Aha. Rossiya territoriyasida ishlash huquqim bor. Shu hamma bizneslarga 100% uchrayman. Kichik biznesmenman. O'shaning uchun menga grajdanstvo uchun to'laysiz. Nolib to'layman, hamma narsa joyida. Menga grajdanstvo kerak emas. Qani sizda RVP, vid na jitelstvo, patent? Данный момент патент. Серьёзно? Да. Ko'pchilik savol berasizlar-da, misol patent bilan biznes qilsa bo'ladi. Patent. Patent haqiqatan ham patenti yo'qman, hammasida. Hamma sotruvchilarim praktiki hamma grajdanstvo ham oldi, shu klinikada ishlab turib, viza, VZ ham oldi. Rossiyada boshida qolish niyati bor edi, hozir uje ko'ryapsiz-ku, yaq bu yoqqa bu chiqish niyatimiz bor. O'shaning uchun hamma har xil o'ylaydi. Men niyatim yo'q grajdanstvo olishga. Hozircha yo'q. Hozircha yo'q. Tushunarli. Как бизнес sifatida? Qanday biznes bu? Meditsina zakonli biznes. Nomer 1. Da, chunki ko'ryapsizlar hammaga bu yolg'on emas. 2020 yilda nima boshladi? Covid, hamma joy karantin. O'shaning uchun taklif qilardim har bitta xonadonda hatto bitta meditsinera bo'lishini. Chunki meditsinadan xabari bor inson xonadonda bo'lishi kerak. Bo'lishi kerak. Mana nima bo'ldi? Covid, hamma joy yopildi. O'zimiz ham mana uyda 4-5 kun o'tirib qolib ketdi. Ukol qilamiz, telefon qiladi. Endi biz bitta klinikada ishlaydigan bo'lsak 10 ta, 15 ta, 20 ta odam butun hammaga yordam bera olmaysiz. Kaplitsa yozamiz, shu yerda kelib olayik deyapti. Bu yerda endi shunchalik odam ko'payib ketdi Covid payti. Stomatologani kechga o'tkizdik. Nachnoy ishlaganman. Soat 2-3 gacha ishlaganman. Mana stomatolog kresli, mana bu yerga kushetka qo'yib, kaplitsa qo'ydi odamlarga. Ular aytadi, boshqalarda joy yo'q kaplitsa qo'yishga. Telefon qilishyapti. Skorlar ham olib ketmay qo'ydi-ku. Da, da. O'zingiz ukol qiling, majbur o'sha yerda qizlarini, kelinlarini o'shandan keyin Covid o'tgandan keyin o'zlar insonlarni o'zlari kelib iltimos bizlarga o'rgatinglar dedi. O'sha bundagi profilni mana shu yerda qatab kapelnitsa qo'yishdi. Kapelnitsa qo'yishdi, biz просто бесплатно shunda o'rgatdik. Chunki ular bu har bitta narsa shundaydi, odam o'zini boshida o'tsa bu narsani tushunadi. O'shaning uchun har bitta xonadonda bitta medik bo'lgani yaxshi. Demak, hozir bizni mana 18-19 yoshda aslida o'smirlar ko'rardi. O'qishni maslahat bergan bo'lardizmi? Mana shu imina shu meditsina sohasiga. Endi qarang, hozir gapni boshlaganimizda meditsina qanday biznes? Agar biznes pul haqida meditsinaga kiradigan bo'lsa, vobshe kerak emas. Kerak emas. Yo'q. Nimaga? Chunki men o'zim bu xarakterim shunaqada. Pulni orqasidan quvgan medik bo'la olmaydi. Men shunday deb tushunaman. Endi boshqalar medik bizni tak kollektivlar qanday tushunishadi bu narsani? Men shu narsaga chunki bizdan iznachali fundament, ya'ni tarbiya, oilaviy, ustozning oldidagi tarbiya bizaga shunday o'rgatilgan. Pulni orqasidan quvma, pul seni orqangdan quvadi vaqti kelib. Uning uchun faqat o'qish kerak. Masalan, ko'p shogird chiqarganmiz. Da, ko'p shogird chiqarganmiz. Keladi, bir oy, 6 oy, 2 oy o'rganadi-yu, shuta bizda o'xshamayapti. O'xshash uchun yaxshi o'qish kerak, yaxshi izlanish kerak, chiroyli ish qilish kerak, bilim bo'lish kerak. Asosda o'xshaydi, birdaniga o'xshamaydi. Chunki meditsinan agar bu pulli kasb ekan, mana bu aka zo'r bo'pti, pulini qilish kerak, o'qish kerak. Nu kirib turib faqat pulga qiziqib ketsa, meditsina orqaga qolib ketadi. Chunki stomatologiya umuman meditsinada biz klient demaymiz-da, biz patsient deymiz, ya'ni bemor deymiz. Bemor это когда лечится. Ya'ni qachonki biz davolayapmizmi, u bemor. Qachonki kassani oldiga borib to'layaptimi, u uje klientga aylanadi. O'shaning uchun
stomatologiyada ko'p holatlarda patsientni lechenie vaqti как клиентда ko'rib oradi. Как бизнеска aylanib ketadi. Chunki tishini siz bilmaysiz-ku, o'ziga qaramaysiz-ku, tam mana buni mana bunday qilish kerak, mana shuncha bo'ladi deyoradidan. Sizda shuning uchun zafiksirovanniy summa bor? Da, oldindan. Bilasiz uje, qancha, nima, nech pul turishi. Har birta qilingan uslug, har birtasi yozilgan i nech pulligi yozilgan. Narx-navo keladigan bo'lsak-da qanday shu? Narx-navo, smotriya Sankt-Peterburgda agar oladigan bo'lsak, o'zimizni muhojirlarga, o'zbek, tojik, qirg'iz o'zimiz ishchilarga bu klinika srednyi. O'rtacha. Da, ya'ni narx-navosi. No, lekin uslug qilinadigan xizmati juda ham yuqori o'rinda. Vish, juda ham yuqori o'rinda. Ya'ni xizmatlari juda ham yuqori. Har birta qilingan ishga siz sizdan 1000 rubl olamizmi, 10000 rubl olamizmi, 100000 rubl olamizmi, это не имеет значения. Chotki hamma narsaga garantiya bor. Oldin diagnoz keladi, bemor keldi. Kresloga o'tirg'izamiz. Rentgen qilamiz, bemorga ko'rsatamiz, nimaligi, kasalligi aniq qilasiz. Aniqlik bo'ladi, qanday kelib chiqadi, qanday davolanadi. Ya'ni u so'zlarni vrach ichidan to'qib chiqmaydi. U o'qigan, undan oldingi olimlarning so'zidan, standartdan o'sha narsani tushuntiriladi bemorga, endi narx-navo aytiladi. Bemor ma'qul desa, tash ishimiz davom ettiramiz. Yaxshi. Значит, siz bilasiz necha pul Na. Qanaqa kasallik? Bemor. Hamma biladi, siz o'zingiz ishingizni qilaverasiz. Tushunarli. Siz endi ko'proq biznesmen deyish mumkinmi yo shifokormi? Meni shifokor desa yaxshiroq bo'ladi. Yaxshiroq bo'ladi. Da, chunki men kasbimda juda ham yaxshi ko'raman. Polnotsenni, masalan, hozir ko'ryapsiz, 2 ta kreslo, bu yerda 6 ta kreslo i 9 ta vrach ishlashyapti. Bu yoqda 6 ta ish o'rni bor, bu yoqda ham 13 kishi ishlashyapti. Shuncha ishlasa ham, praktiki men har kuni ertalabdan kechgacha ishlayman. Chunki bu kasbni men yaxshi ko'raman. Juda sizga yoqadi. O'zimga ham yoqadi, o'zim chiqib keta olmayman. Ishlaganida bemorlardagi chiqib ketadigandagi xursandchiliklar, odam umuman u sizga yetkazib bera olmayman-da, qanaqangi xursandchilik bo'ladi ular. Shunaqangi yig'lavoradi oynaga qarab, tasavvur qilyapsizmi? U umuman boshqa hayot. O'shandan keyin oradan 1 yil, 2 yil o'tadi, keladi podarkalar bilan. Ko'pchilik endi bemorlarim, aynan meni bemorlarim 80-90% mestniy xalqlardan bu yerda. O'shanch ular kelishadi, men turmush qurdim, oila qurdim, yangi hayot qildim, yangi biznes qildim. A keyin muhim. Da, boshida men o'ylardim, sen oila qursan, biznes qursan, zo'r bo'lib ketibsan, a men nima ish qildim senga desa, sen menga kulishni unutga. O'sha narsani taqdim qilding, podarka qilding. Men umuman otkrivenni gaplasha olmardim. Bemalol so'zlasha olmardim. Hozir ko'ryapsiz, hamma reklama через telefon, o'zimni telefonga videoga ola olmardim. Tushishga uyalardim, rasmga tushishga ham uyalardim, chunki men kula olmardim, tishim shunaqa edi. Sen o'sha narsani berding. Men lekin boshida shu narsani bilmasdan berganmiz, o'sha narsada qanchalik ta. A hozirgi holatda men o'zi sezaman. Siz bemorni do rasm videosini qilaman, i postni ko'rsataman. Ularga bo'lmasa rasmni do postni. Manchaga o'zi hammasi chiqadi do poster rasmi. Siz o'zingizlar ko'rib, demak, otsenit qilasizlar. Mana qarangda, ishingizni yaxshi ko'rasiz. Stomatologiya klinikangiz bor i mnogo profilni. Endi ularni hisoblamaymiz. Siz o'zingiz именно shu yerda ishlab, bir oyda qancha pul topasiz? Bunday hisoblaganda, bu klinikalardan tushadigan daromaddan ko'ra bir 2 barobar, 3 barobar ko'p topaman o'zim. O'zingiz, o'zim. Klinikalardan. Ha. Seriyozmi? Yaxshi. To есть нормально. Нормально. Hozir gap yo'q. O'sha uchun ham bu tomonlama, ham bemorlarimiz aynan menga keladigan bemorlar boshqa tomonga o'tkiz kelmaydi. Endi aksariyat qiladigan ishim bu yerda katta operatsiya qiladi. O'shaning hisobiga 2-3 ta joyga borgan, nimadir o'xshamagan, nimadir qila olmagan. Oldin shunaqa situatsiyalar bo'lmagan, praktikamizda uchramagan. Lekin o'sha vaqtlari hozirgidek ishni qila olmaganmiz ham, lekin talabam bo'lmagan. Hozir ishni qila olamiz, shunga yarasha talabam bo'lyapti. Chunki siz mahsulotni borini sotasiz, yo'q narsani sota olmaysiz. Sota olmaysiz, qarangchi. O'shaning uchun menda hamma narsa bor stomatologiyada hozir. На любой случай, masalan, har xil qiyinchilikdagi situatsiyalardan ham bemalol chiqib ketamiz. Там tishi yo'q, ko'pchilik aytadi, men sahrim bor dedi, suyagim yo'q dedi, implant qo'ya olmayman, implantdan qo'rqaman, implant chirib ketar ekan, unaqa bo'lar ekan, eshitdim, rak bo'lar ekan, boshqa bo'lar ekan, yoki o'zimizni mana 2-3 ta prorab tanishlarimiz bor, ota-onasini olib kelishadi. Aka,
onam bana 10 yıldan beri alıp koyuladigan protezda yürüşüptü. Min farzand hammasidan bor, vazmozdan bor. İşte bu ota-onam o'zini ichidek bo'lsin, ovqatni maza qilib yesin, oshqozonni og'rimasin. Chunki yosh o'tgandan keyin organizmlar ham slablashib ketaveradi-da, olib kelishadi, qilib beramiz. Bo'ldi, bemorlar xursand-da, bu salgina bu tezda bo'lmaydi. 4 oy, 5 oy, 6 oygacha keladi. Shu klinikamizda hamma operatsiyalar qilinadi. Qilinadi. Da. Hamma stomatologiyada kim qanaqa yangi so'z eshitgan bo'lsa, hammasini qilib beramiz. Eshitilaran do'stlar. Bu butun dunyo bo'yicha, bu faqat Rossiya bo'yicha emas. Dünya bu için, nima stomatologada yangi söz çıkken bosa ikinci günü biz bilmemiz haqida. Siz önce şunçalik yaxşı görürsünüz, fakat yangiliklerde okatsan kolay bir rast ekendi. Hobbi kanaka ne dam olasın? Endi atkriven ne dediğim bosak, hobbi eta pa vazmoznostim boladi. Çünkü da imkoniyatingizga qarab siz hobbi tanlayasiz. Hobbi menda juda ham ko'p. Hobbi realni juda ham ko'p. Çünkü aile bilen buluş hem bu hobi. Kanka çünkü özge yarış her bitti narsası var. Diyatlı'nın tamamında da garaj. Garajda çatki kılıp, muzuşku sastabı için garaj kılıp. Barıp garajda oturamız, aş baş. Hemen no, böyle. Başka çözülü, yani atmosfera o başka narsanı kılıp. Uyan bir hobi. Şimdi kore yapsın, hazır inekde adrenalin kere buladı. Organizmge priyama. Jaskı kak muzuşku, muzuşku ya da. Onun için strelbalığa çıkıyoruz. Şunlara kuruklarımız var, sportivni dostlarımız, birgalikte ovga ketamiz. O fasıl tanlamaydı. Benim o, xohlagan paytingiz ketsangiz bo'ladi. Rossiya juda ham katta. Ovga çıkıyoruz, ormanga çıkıyoruz. Eğer sizde ham qiziqish bo'lsa, arozaga taklif qilaman. Bir chotki maza qilib, arozalarni ushlab, asushat qilib otib kelamiz. Ketdik. Git. Otup gelme. Gabi o dostlar, söyleyemem ki bu cüdeyim kızık buladı. Yeah. Kızı borup, prem nastayaşı, hakiki pistolet. Otamızda. Kalaşlar bor. Bu bana hayatımda birinci martta, o zaman borup görüyoruz. Yeah. Gabi o, gittik mi ben sana? Gittik. Biz qayerga keldik endi? Bu ruski oružiye deyiladi. Ha. Shu pistolet otamiz, miltiq otamiz. Hobbi shuda. Hobbi shunaqa. Xolodna oružiyalar. Aha. Agnestrelya. Yoqadi. Maza qilasiz. Prem chasta kelasiz. Chasta. To'g'risini aytsam do'stlar, menda 1 martda podobiy eksperiment dedik-ku. Ha, ko'ramiz, balki yoqarmaga. Maza qilamiz. Seriozmi? Ha, ketdik. Uf, joylaram boşdin ku ha? Hazır. Şu adam bizge op geldi ha, arujalar. Ha, bizde instruktor. Zostu. Так, Валерий, очки сразу надели. Ага. Все сразу в очках. Очки. Бытасы маленький сдал? Ну. Али, да? Ну, ну, ну. Ага. Инструктор, как мы вас чундра? Ага.
Tiletleri birerdi. Oklarını koyardı. Aha. Takarımız, amasını. Cöleşemiz. Kim Bangladeş'imizin? Kim Bangladeş'imiz? Bırakılar... bu kanakar uca? Yesi çizdi, nazar yasa değil lan. Aha. Bu uca kalaş. Aha. Kalaş yedi, bu 74'te mi? Doğru söyledi, natura yapar kurma. Bazı özler için. Üçündür adı. Da. İki tabanı iki namızı koyardı. Streetlerin hamasını açıp, kanda üçleş gerek kolda, kanda naprayet kılış gerek, kanda oklaş gerek, kanda aç gerek. Hamasın üçündür adı. Росчо. Оружие готово к стрельбе. Мощный темейкан, куди мы? Her hafta kelamız çok pak oluyor. Какие ощущения? Мощный. Прям чувствуется мощь. У вас потом же еще тигр и мосинка, да? Да. Наверное. Вот тигр более интересный. Да? Там еще более мощь. Да. Серьезно? Конечно. Там 54-й патрон идет. Здесь 39-й, а там 54-й. Нифига себе. Там особенно мосинки будет отдача чувствоваться. Ммм. Ни хуя себе, я забыл наушники. Барабар, хамарзаны өзі керешелігісі болды. Кенчілігі? Ха. Я хурсанчілігі. Хазыр, барабар, ішкерді барабар өзгеріш болады. Организмді, абдумение болады. Конечно, новое ощущение, да? Да. Endi haliga mulchiklarga boshqa narsa haqiqiy narsa boshqa narsa xususiyat qilish u narsani u boshqa narsa 100% bu og'irligi urushi прям мощ Прям мощный. Да? Да. Бум, бум. Я думаю, попадаю, да, 90? Ну, конечно, чё. Кайф мой, Рустам ага. А, носты кайф мой, ага. Вот тигр дотам, елге даги оруклар, коллар даги ушлешлар, толчоклар, а, Рустам ага. Бош хача. Сонга кайсыдан уже? Да? Больше понравился какой? Марау. Автомат вообще, блин. Прям бомба. Блин, ощущение такое мощное вообще. И буду мало? Ухи гады. Вот так собирают они. Хозе, карай. Откроем окумыза. Мам, бетте. Не надо, не надо, я потом соберу. Да. И сталь го поем. И бета автомат скидам. А, бринч откроем окуларым нанды. Да. Атмосфера зор. Табиат хони да. Кирасыз. Ой, елке даги карака чувствовала. Да? Кол даги, а? Мощь, да? Так, можно пока покурить. Там как раз через 5 минут освободится тигр и мосинка. Ага. Вот я набрал, да, хайф я дрот очки. И кейс, или юзметрлик. Ага. И это факт винтовка и калаш. Серьезно? Унна на мощный, да? А, у меня ухларда огрлиги харап урушу борда была. А.
Oklarda gramı buladı. Bu şeyin kalıp orada tavuk çok. O zaman diyorsunlar bu pistoletti ki. Ha bunu saf tam attı ki. Ha hozu u oklarda hem görüyoruz ki. Hem aslında razı etsasını. Hani yaptı kristi? Bana. Tam telefon pistolet. Ha etajı mayo. Tamam. Yaptım gayet. Bu bana biz grajdanin masmız, bizge aruju sotuladı mı ya oğlum? Ne grajdaninlarga холодное оружие огнестрельное мүмкін емес. Мүмкін емес. Yollar poligon вообще мощный, а? Даже ресторан ям бор. Вообще прикольно. Ресторан ям чётки. Да. Мана бу типасы уже полигон. А, у яда? А. Танка панкалар да, а? Хаммасы бор. Зөр. Озман икинчи жой келдик, достор. Оз берде, яны более серьёзный оружиелар дотамыз, ама сөз эле көрөсүз. На чём будем стрелять, а? Сейчас расскажу. Аппарат, хрен аппарат, Руслан, я... Это что за оружие? Это винтовка СВД. Винтовка СВД. Да. Снайперская винтовка Драгунова. Значит, здесь показываю. Магазин рычажный. Нажимаем. Снимаем. Отсоединили. Снарядили. А сколько патронов сейчас? 10. 10. 10 патронов. Снарядили. Зацепом вперед. Вот он зацеп. Сюда поставили его и до щелчка. Все. Мы стреляем на этом расстоянии по верхнему угольнику. Здесь, то есть, после каждого выстрела мы ввели, соответственно, выстрел сделали, гильзу экстрагировали, следующий патрон послали. Снаряжаем 5 патронов. А, 5. Сразу 5? 5. Но делаем по 2 выстрела. То есть, раз выстрелил, дослал, 2 выстрела дослал. Потом докладываем 2 патрона. Сверху добавили и сюда. Я смотрю. Сейчас четко отпнус. Мы его хаттак вот тасын. Все, бане. Сызда бар опыт бор. İkitasiyan kankılası taşadıyız, uzun taşadıyız. Ya şu karanya, şunca masrafında çot kur yapmışız. Da. Halı profesyonel masınız değil mi? Halı profesyonel masınız. Sizi bilmadın mı? Baba şimdi birinci var. Ben benim lübitim. No, bilin, seramda kaç tane karanya. Bir çoğu instruktör, bari beni ılıp gelerdi. O benim şimdi ipi geç uzun taşlı yapmışız. Şunca masrafında. Siz ipiden vuru yapmışız da onu. Atayım. Ay, yürü. Bir çoğu onu işlettik de. İşlettik, işlettik. Ama şimdi ilip gelirdi bana. Haa. Yen okuşluyor gene, adacağız. Bu sefer hazır, ben eğitip getirmem. Bana bu, Tiger degeni, bu iski de. Haa. Bu iski variantı, bunun yenge variantı var Tiger. Hı. Vapşi o zor. Kut düşünün, biz bana bu siz. Hı. Ağır, moş neydi vapşi. Bu eski şu uzunumuzda şu boyuna aldığı 41. yılları fakat üçleşken de. Şimdi uçuşuluşken. Şimdi uçuşuluşken. Sniper de bunlar haması. Sniper ha? Ha? O sniper için bu oturup bizde. Ay. Kinolarda kırardık. Ucağın şu bu kasıp bulmaydık ya bizge. Biz havaskarımız. Bu kak sport. Bir orada odam bana karan. Adrenalin bor da bor. Mazza qilyapsiz da. Da. Hamma bir popробовать qilib ko'rish kerak. Mush kimgadir yana shunaqa narsa yo'qar. Ko'rish kerak. Chot. Adres bo'yicha qayer keldik? Adres bo'yicha Krasniy selani orqasida. Ruskiy oruzheniye degan joy. Ha, Krasniy seloda kim kelmoqchi bo'lsa Ruskiy oruzheniye degan navigator ko'rsatlar ham chiqadi bitta joy. Faqat zaranya telefon qilish kerak. Aha. Zaps zaranya. İnstruktör maşında oladı, ürgetedi, hamasını çöktü. Zür, kalibrede karayla. Bunu karayla. Hakiki. Oyuncu olamaz. Kün olamaz. Bunu eğer, bileyim, rota bir hayvanı olursa, tiz kaçırsa gerek, ha? Temur'da uzu var yapmış. Siz ne kadar öyleysiniz? 100 metreden yapıştır yapmış, 100 metreden. Şünçelik çöktü var yapmış. Uzu olmaydı bu. Çotki urlayatı da. Aa, 100 metreden çotki. O diametre 1 cm bulmak için neresi oraya yapmış? Ну как, мощ? Мощ? Супер, просто. Да. Все, продолжаем. Да-да-да. 3 цели, теперь там даже 4. 3 кружка и крупная. А теперь мне легче будет, да? Любой из них попадаю.
Please tell me that I can't, that I won't, that I will, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, not the good, fill my head, fill my head, yeah. Ustamak'a yana bir tas gitti. Ha hani? Ha uzdiyiz mi ucu? Malalıyız. Duh. Yasa yapsın kağır bir tas da. Hocam gidiyor. Yeah, yeah, krasavçı. Başka ustaşan su kalmasını. Bilmedim, şuna kabul yaptım. Valla değilsin ki. Demek dostlar, oldu iki de ilin uydu boşada. İki tasını vurup yıktıldı. Yani üç de ilinde uyan vurup yıktıldı. Hozbor yani özümüz ilamız. Bu belgiski branivoy kanakangdır metal. Hozu şunu vurup ilamız. Ve hamasını kankalatamız bunu. Kankan branyanı kankay vurgen. Parasıyla 100 metrede toçini yapmış. Tak tak. Hatta başı profesyonalizm bizde yok. Ne kadar nasibi. Ana bu bron, branya. Hayla şunu yiyem teşhibi ütkeni. Aa, bitti. Bir yan burun. İki de. Ha, bu üçüncüsü. Oz bu üçü oynayam yıktamız durup. Karayla kançalık uzak. Сам повесил, сам убил. Все, уж тогда их так холодно. Второй тоже убил. Сейчас кто пойдет от тебя? Все, кто-то должен... Мощный. Мы так колотуру тащили, короче. Özü instruksiyon bir zor oldu. Ha, borç gerek. Özü 100 metre borç gerek. Oz önce boşka yolunu toptuk. Bana onu ilip gelmemiz oz. Ali görsatın. Ol. Şunu ozu ilip gelmemiz. Doğru okulup. İşim bu da. Yana kankalatağımız. Oh. Peki bir hem çüz tuyucu ha? Da da da. Turba atış gerek. Da. Turba atı göreyim. Ha, turba mı olsa böyle adı? Aha. Onda ucu uçlanmayız da. Ya uçlayacağız. Ha, uçlayız mı? Aha. Zor biznes ha, eğer buna biznes toçka üzerine donsak. Hı hı. Normal. O zaman ikonumuz ot yapmış. Bana şu otkanımız 30 bin rubel. Başta 500 dolar. 32, 30 yok. 33 mi? 34 mi? Ne 33 mi? 34 mi? Ha şey. Tolayın, tolayın, tolayın. Bunu olaylık. Aha. Ya bunu iliş gerek mi amca? Bana ilin de ilin. Ya elsek çüşüp giderdi ya. Çüşüp giderdi. Darbıyla uğradı. Ya tabi para okumasak böyle siz bana bunları karın mı bakıp taşlayın? Okullar deyip. Da bana bunu süreylik be. Hayır süramız. Bir sür olmayayım. Sür olmayayım. Yok. Oldu. Böyle de. Ya bu bar pasta bu polattı. Hem bir tepeye koyaylık ki bir prosta. Toşun çüşüp giderdi. O tak normal lan. Veniz'de. Bu çu Veniz. Borgiz gibi ya. Tutayım. Nere okulup? Dört tabusa buldu. Bu ne milamız ha? Ya bu şerge mi yapar? Ha şerge şerge. Şerge. Şu turp taşla gene ha. Kadar gideyim orada. Hmm. Gelin bu ne milamız? Ya bu laf faydası yok. Bak çuranamız. Hem öyle tak tak vurup çuranamızı.
O yüzden gelinmeydi. Hem ne kılamız olsun. Bu şeye boş kanal sonra koysak olmaydı. Если что деген жой. Ha, bunu elisi bunu elip qondatdı. Ana endi moshini qilib eldik. Özümüz üçün, özümüz xizmat qalyapmız. Ana endi zör bo'ladi. Bu toçini yiqilmaydi endi. Şu optaş dedikdə maşını. Şunda tursun. Çünki şunda yaxşı yapdı bu. Yo, maşını əs qoyun da. Maşını mən yerdə uramız. Mən verdim. Ha, yerdə yasaymız. Getdik. Belli belli. Kankretni bo'lmayapti. Ana endi zo'r bo'ldi. Endi urib ham tushira olmaymiz. Agar shuni ham urib tushirsak, uje biz professional urganda ekanmiz. Shunday. O'z bir kelmasligimiz kerak. Bola zo'r joyga borishdi. Kameralar qo'yib qo'yibdi. Kameralar ko'rsatingda. Mana shu kameralar, shu mishenlarni bu yerda nima qilib turibdi? Ekranga chiqarib turibdi. Ha bunu keçiyası hem otuza böyle erken de karayın. Yorul, svetler hem koyup koyup. Başta videonyalar hem var ki. Haa. Var bunu ne olsa karayın yaş karama geldi ha. Çat ki böyle hemen arsama ötler yok. Teks. Bu yine karayın da bir de onun arasında arasındaki önce itibar vermeye de. Bir de sport ki bir de. Ben de var. Şuna kadar. Urib yiqitdi mana dumaloqni ham bittasini. Стоя был. Ой, блин. Всё. Что? Отдача. А-а. Блин, бьет, но падает, а? Охрый патрон. А еще бит-то думало холда, да, уж-то, да? Тас на урбих чекере. У-ху! Ля, урду мне халмазы. Пробуй. Ай! Ух! Последний патрон мы? Не открыл вот и. Все. Стрельба была шикарная. Вау! Вот это да. Да. Прям. Адреналин, адреналин. Нам сертификат отдаете, да? Да, да, да. Это. Сейчас я подпишу, отдам. Не, я имею в виду. То мы уже профессиональные стрелки. Спасибо. Все, хорошего вечера вам. Спасибо. Очень я думал, хорошего вам понравилось. Урока. Конечно, конечно. Их те пули она улдик. Ух. Олег. Спасибо вам большое. Все, еще раз. Пока. Не за что. Да. Круто отдохнули. Спасибо. Прям кайфово было. Кайфанул. Вот винтовка охрана. Да, охрана. Прям мощный, учитывая, мощный тегарекан, да? Тезлиги не гарем. Доли секунды я какой-то орлик этим не ябту, да? Четкий я себе ябту. Нафас оламыз. Да. И ушлеш керек, да? Да. Уша пайта отыш керек. Эн кыйын отыш пистолетте екен. Пистолетте харбур отканге. Да, сакрает. Ну, от осан тору урушки. Да, ну, то есть точкой урушки. А у снайперларда, винтовкаларда прям вот четкий. Значит, бунарса была, овга борсес 100 метров ядаги,
Любой біз майдай нәрсені ұрып біз. А, да, любой кабан, пабан, любой нәрсе. Кабанларды бен бола отырасыз. Енді бұл оғамаста онша, егер егер одиночный боп алегеге шығаман десеңіз, мысалы кабан, пабанға. Аха. Онда отсаңыз болады, лекин көбінше оғға сочма дейді. Сочма қылған ұрады, а. Зөр. Енді администрацияны алды көрсеміз да. А, шады көрсе болады, ташлаймыз. Хорошо. Достар, ойлаймын ки бүгінгі күніміз жүдеген мароқлы өтті. Şurup aka sizga ham katta rahmat. Rahmat sizga ulashayotganingizga. Nima desam bo'ladi? Bugun shunchalik bo'ldi. Zaryajen nima? Adrenalin. Maza qildik. Maza qildim ha. Do'stlar, sizlarga shu gapni aytmoqchiman. Kuchaysa ham o'zimizgilar kuchaysin. Shurup akani polni ko'rsatdim. Klinikani ko'rdinglar. Avvalan bor chiqdim, kasal bo'lmasin. Xuddi shunday. Agar ishingizlar tushsa, rekomendovat qilaman. Insonni mana polni o'zini ochib, hamma gaplarni gapirib berdi. O'zi haqida aka yana bir marta rahmat. Agar sizni bir o'rta gaplaringiz bo'lsa, obunachilarga avvalambor bu musofir yurtida xizmat qilyapmiz. O'zimizni muhojirlarga, o'zbek, tojik, qirg'izlarga, ilohim hech kim umuman og'rimasin. Bizga hech tushmasa ham mayli. Agar mabodo sog'liqdan muammosi bo'layotgan bo'lsa, murojaat qilsin bemalol. Qo'limizdan kelgancha sog'ligiga, dardiga davo topishga biz agar topsak xursand bo'lardik. Zo'r. Hammani ishiga rivoj. Kuchaysa o'zimizdikilar bo'lsa-da. Shunaqa aka. Shunday. Sog' bo'ling. Rahmat hammasi uchun. Do'stlar, kommentariya, like o'zingizlar bilasizlar nima qilishdi. Sog'